Demak, hurmatli obunachilar, mana 11 joyimiz mana ko'chasi bo'ladi. Mana To'skay setkani yoni mana. To'skay shunday ko'ring. Shunday kelganlaringda o'zi uzoq bo'lsa necha metr chiqadi Alisher bu? 125 150. Katta ko'chagacha 125 metr mana 11 joyimizni ko'rmish. Egasi Alisher bobomiz bo'ladi. Mana shu joyimizda necha puldan qo'yamiz? Alisher bu eng qizig'i, hozir pulni eshitgan. 55 deyapmiz, sutog'ini keyin Kelishib berasiz ya'ni. Yana Hurmatli obunachilar, adresini to'liq so'ragan ko'kalarimizga mana to'liq tushuntirishga harakat qilaman. Sho'rchi To'skay Muroni yonidan kirib boriladi. Mana shu yerda ko'chasi bor, setkaning yon boshidan kirib ketiladi. Ya bozorga yaqin yasha, ya mozorga yaqin yasha, ya To'skayga yaqin yasha degan joy bo'ladi. O'stikli joy. dokumentga hammasiga o'zimiz yordam beramiz. Dokumentalli joy. Ha, dokumentalli, qanon. Xudo nasib qilsa kelsa, Kelishaverasiz ya'ni ham. ha, Menga qarang, 1.5 kelib turib, 45 dan beraman desa nima deysiz? yo'q, hozir endi Hamsiya bo'ladi, yaqin hamsiya bo'ladi. bizni qo'shnimiz hamma yo'q O'sha qilgan. ko'rsatgan ko'rinishi. Ishxonali beton bor. Bu bor, to'p kelib turibdi, gaz yo'q lekin. Kran bor mana yerda. Bu yerdan kran o'tgan. Ha, mana yerda kran o'tgan. Hop, yana nima sharoiti bor bu yerda? Shoratganda Og'ir suv qayerdan keladi? Og'ir suv. Oqar suvni mana o'zim beraman. Mana men agratimda chiqqan suvda. Shu yerdan og'ir suv Ha. keladi. Hammasi. Mana bu tomondan Ha, jo'g'ari men beraman mayli. Savob bo'ladi. Uni uchun men Mana yerda betoni bor ekan, oldin uy qurilgan deydi. Ha, Mana yo'q o'sha qilgan. ko'rsatgan ko'rinishi. Ishxonali beton bor. Mana yerda 3 xonali betoni bor, ha? Mana bu bitta mehmonxona qara. Ha, mana 3 xonali betoni bor. Kimga qiziq bo'lsa, Alisher boboning nomerini men tepaga qo'yaman. Bemalol telefon qilasizlar, joy zo'r joy. Cho'tka joyga joylashgan mahalla ichida, Bu yerda yopilgan. aylanasiga yopilgan. Faqat beton qilish bilan. Vatan qiladi. Yashaydi. Mana shu bitta yo'l tomonni yopadi. Ha, bu tomonda mana bu yerda. Ha, mana yo'l tomonni yopadi. U inson alla